Mamlakatimizda fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunga muvofiq 3 xil turdagi pensiya turlari bor. Yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi hamda boquvchisini yo'qotganlik pensiyalari. Yoshga doir pensiyaga fuqaro ayol kishi 55 yoshdan, erkak kishi 60 yoshdan, ayol kishiga 20 yillik ish staji bo'lganda, erkak kishiga 25 yillik ish staji bo'lganlarida pensiya tayinlash uchun fuqaro o'z yashash manzili bo'yicha pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limlariga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Pensiya tayinlash uchun murojaat qilinganda fuqaroning arizasi zarur hujjatlar bilan birgalikda 10 kunlik muddatda pensiya tayinlash masalasi pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limlarida tuzilgan pensiya tayinlash komissiyalari tomonidan ko'rib chiqiladi. Demak, bizda fuqarolar nogironlik pensiyasini tayinlash uchun murojaat qilinganda avvalambor tibbiy mehnat ekspert komissiyalari tomonidan nogironlik guruhi belgilangandan so'ng 60 kunlik muddatda nogironlik pensiyasini tayinlash uchun murojaat qilishlari kerak bo'ladi. Nogironlik pensiyasini tayinlash uchun fuqaro ariza bergan kunda fuqaroga uning yoshiga nisbatan talab qilingan ish staji mavjud bo'ladi. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasida ham xuddi shunday. Fuqaro boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi tayinlash uchun huquqi paydo bo'lgan kundan boshlab 6 oy ichida pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limlariga murojaat qilganda pensiya tayinlash komissiyalari tomonidan pensiya tayinlash masalalari ko'rib chiqiladi. Bunda boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi tayinlashda vafot etgan boquvchining yoshiga nisbatan xuddi nogironlik pensiyasiga o'xshab talab qilingan ish staji bo'ladi.